Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Avtomatik asoslar va texnologiyalarni avtomatlashtirish faniga bag'ishlangan darslarimizni davom ettiramiz. Bugun birinchi laboratoriya ishi bilan tanishib chiqamiz. Birinchi laboratoriya ishi mavzuyimiz avtomatika elementining prinsipial sxemalarda grafik ifodalanishi. Demak, laboratoriya ishimizning maqsadi qoidalar bilan yaqindan tanishish va o'rganish. Prinsipial elektrik sxemalarının o'qilishini o'rganish. Demak, har qanday sxema bo'ladimi yoki qilinadigan ish bo'ladimi, demak uning qonun qoidalari mavjud. Avval qonun qoidalari bilan tanishgan holda, buni o'rgangandan keyin albatta bu narsaga demak tushuncha paydo bo'ladi. Laboratoriya ishini bajarishda demak texnik qoidalar ham mavjud. Bularga albatta rioya qilgan holda ishimizni boshlaymiz. Demak, avtomatikadagi prinsipial elektr sxemalar GOST standartining 2701 kodi bilan boshlanadigan, demak, shartli belgilarning ifodalanishi demak beriladi. Bu GOST standartdan demak xalqaro oliygohlar va ilmiy tadqiqotchilar hamda amaliyotchi korxonalar keng foydalanadi. Mana bu yerda keltirilgan demak birinchi elementlarimizdan bittasi bu sim demak kabel elektr quvvati yoki elektr manbai uchun kerak bo'ladigan demak o'tkazgich hisoblanadi. Bu sim kabelni belgilanishi demak shartli belgilanishi chizmalarda qora liniya bilan belgilanadi. Demak, sim tarmoq kabel hisoblanadi. Harfiy belgilanishi esa birdan demak raqamlardan foydalanib belgilanishi mumkin va harflardan foydalanib belgilanishi mumkin. Demak, simlar kesishuvi xuddi shunday kabellar bir nechta bo'lishi mumkin va bu kabellarning kesishuvi ham chizmada aniq ko'rsatilgan bo'lsa, demak, montajchi yoki o'sha avtomatik tizimni o'rnatishda qiyinchilik tug'ilmaydi. Shuning uchun, demak, simlar kesishuvi mana qora liniyalar bilan berilgan. Agar kesishuvi ulanmagan bo'lsa bir-biriga ustidan o'tgan, agar ulangan bo'lsa simlarning elektr ulanishi demak qora nuqta bilan hamda A harfi bilan belgilanadi. Demak mana bu yerda ham ko'rib turganingizdek misol keltirganmiz. Kesishmagan bo'lsa xuddi shunchaki ustidan o'tgan bo'lsa demak qora belgi qora belgisi yo'q. Agar kesishgan bo'lsa demak qora belgisi mavjud bo'ladi chizmada. Demak manba. Manba bu bilamizki har qanday quvvat uchun qurilma uchun kerak bo'ladigan elektr quvvati keladigan demak boshlang'ich hisoblanadi. Elektr energiya manbasi demak xuddi shunday ko'rinishda keltiriladi. Demak elektr energiya manbasining tafsilnomasi bu bilamizki 3dan 50 GHzgacha hamda 380 volt bo'lishi mumkin yoki 220 volt o'zgaruvchan tok manbasi bo'lishi mumkin. Demak, mana bu belgi YM qo'yilgan bu elektr motorining belgisi hisoblanadi. Demak, rotor qisqa tutashgan o'zgaruvchan tokli asinxron elektr motor deb berilgan bu yerda M harfi bilan ham belgilanadi. Demak, ikinci ko'rinishlardan bittasi demak paralel uyg'otishli o'zgarmas tokli elektr yuritma deb keltirilyapti. Bu yerda o'zgaruvchan va o'zgarmas tokni farqini ko'rsangiz agar, demak o'zgaruvchanda liniyalari demak to'g'ridan to'g'ri chiqyapti, bunda esa ikki tomondan chiqyapti. Demak, elementlarning ko'p turi mavjud. Bulardan ko'p elektr energiya demak mikroskemalarda hamda avtomatikaning turli jabhalarida qo'llaniladi. Bu transformator yoki diristor cho'lg'ami desa agar mana buni belgilanishi hamda
transformatorning o'zining ko'rinishi. İkincisi ise saklagich hisoblanadi, pridaxlanitel deydi. Buning chizmada ko'rinishi, xuddi shunday bo'ladi. Ha, hayotda, demak, amaliyotda ko'rinishi keltirilgan. Demak, doimiy rezistor saklagichdan farqi, demak, demak, chizig'i ko'rinmayapti bu yerda. Faqat bir-biriga o'xshash bo'lgani uchun, demak, aralashtirib yubormaymiz. Bunga e'tibor qaratish kerak. Demak, prinsipial elektr sxemalarni o'qishda demak, chalg'imaslik kerak bo'ladi. O'zgaruvchan rezistor yoki potensiometr desak agar, bu narsa demak, bulardan farq qilgani uchun buni farqlash qiyin emas. Mana bu qo'zg'aluvchan qismini, demak, misol keltirib qo'yilgan bu yerda. Doimiy signalli kondensator. Demak, kondensator bilamizki, belgilanishi bu unchalik ham qiyin emas. Bu bir martada yodda qoladigan tiristor. Tiristorni dioddan farqi, diod ham xuddi shunday ko'rinishda bo'ladi. Faqat diodda, demak, ichida ichki qismidan liniya kesishmaydi-yu, mana bu, demak, 3-chi qismi bo'lmaydi. Tiristorda esa bu narsa bor, ko'ryapsizlar. Diodli optron, demak, ikkita dioddan demak, tashkil topgan chizmasida, demak, o'zining ko'rinishi mana shunday holatda bo'ladi. Demak, qo'shish kontakti kalit hisoblanadi. Bu ham qo'shish kontaktiga misol bo'ladi. Demak, yuklanishga avtomatik qaytish kontakti. Demak, bu avtomatik uzun ulagich hisoblanadi. Chizmasida e'tibor qaratasizlar, bu bilan farqi bor. Demak, prinsipial sxemalar elementlari o'zlarini harf raqamda belgilanish. Bitta narsani yoddan chiqarmasligimiz kerak. Grafik belgilanish hamda harfiy belgilanishga e'tibor qaratishimiz kerak. Chunki grafik belgilanishda hozir ko'rganimizda chizmalar keltirilgan bo'lsa, harfiy belgilanishda faqat harflar bilangina, demak, belgilanishi mumkin. Masalan, tok rostlagichi ikkita harf bilan berilgan. Demak, blok reli A, K harfi bilan berilgan va hokazo. Bu yerda bir necha elektr qurilmalari, avtomatika vositalari keltirilgan. Masalan, bitta misol olamiz. Bosim datchigini oladigan bo'lsak, demak, B, P bilan berilgan bu yerda. Tezlik datchigi B, V bilan berilgan. Demak, bunga e'tibor qaratamiz. Harfiy belgilanishi bilan grafik belgilanishini, demak, aralashtirib yubormasligimiz kerak. Oddiy kondensatorlarda C, B bilan berilgan. Demak, kondensatorni bu yerda harfiy belgilanishi C, B bo'lsa, mana bu yerda e'tibor qarasalaringiz, grafik belgilanishda chizma keltirilgan. Shuning uchun harfiy va grafik belgilanishiga adashmasliklaringizni so'radim. Bunga e'tibor qaratishingiz kerak. Demak, biz bir nechta harfiy va grafik belgilanishlarni ko'rib chiqdik. Endi harfiy va grafik belgilanishi elektr yoki prinsipial elektr sxemalarda bir vaqtni o'zida chizmada kelishi mumkin. Chunki chizmada harfiy hamda grafikni kelishi bu chizmani, demak, ham foydalanuvchi uchun juda ham qulayligi keltiriladi. Chunki agar siz harfiy belgilarni juda ham yaxshi bilsangiz, grafik belgilar uncha adashib ketadigan bo'lsangiz, harfiy belgilardan foydalanishingiz mumkin yoki shuni teskarisi, grafik belgilarni juda yaxshi bilsangiz, harfiy belgilarga adashib ketishingiz mumkin. Shuning uchun ham ikkalasi bir martada beriladi. Lekin ayrim chizmalarda bu narsa kuzatilmasligi mumkin. E'tibor qaratish kerak. Bunga hayron bo'lmaslik kerak. Demak, mana shu elektr prinsipial elektr sxemani o'qishni ko'ramiz, chunki biz siz bilan bir nechta, demak, belgilanishlarni ko'rib chiqdik. E'tibor qaratamiz, prinsipial elektr sxemani o'qishda, demak, o'ng tarafdan chap tarafga o'qishga harakat qilamiz. Mana avtomatik o'chirish, hozir tepada ko'rganimizdek, demak, 3 qutubli deyiladi. Demak, F, Q, Q, F, Q harfi bilan belgilangan. Bu birinchisi. İkincisi ajratuvchi kalit. Bir necha joyda kelishi mumkin ajratuvchi kalitlar. Bular bir vaqtning o'zida ishlashi mumkin yoki parallel ishlashi mumkin. Agar